Kardeşler, dostlar, tinchimi yaxshi bo'libdimi ishlar? Chigi-chigi ketib turibdimi ishlaringiz? Shunisini so'rasak bo'ldi aka, bizdan boshqa hech qanday muammo yo'q. Ha, bo'lmasa hozir biz arena o'ynaymiz, keyin katta levga o'tamiz. Hop, bizda da shu avtomatika bor, ketdik o'ynaymiz aka. Bildi ikinci level. Xuddi mana shunaqa narsalar menga ham berishdi. Lekin men Fravanni rankasida turman. 39-chi leveldaman. Agar telefonni vizasi pas, aytvoringiz. Mark the location. The blue team has scored for the first time. Target down. Uy, acele, ulan önce. Vay, akela bunu küçülüyor ki. Killing spree for the red team. Vay. Bitti bitti bu çankımı yaptı bu la. Target down. Vay, o kadar ne gengi bu. Muhabbetler. Avuk. Endi qidiramiz akala. Vay. Bitta jetdan boshqa chiqdi. Cover me. Nice shot. Reloading. Clear. Cover me. Bu nima bo'lardi men? Orqada yopib qo'ydi. Eskis. Mark the location. The blue team is unstoppable. The blue team doesn't have a lot of time left. Expire. Marked a location. No mercy. Just a wee. A
Qarayta o'taman men aytadi. Red team victory. Mayda qala ishlasa demaymiz. Normal bir o'yin ko'rsatdim deb o'ylayman. Endi Levi'ga o'tamiz. To'r menga ma tezlikda ishlayapti-yu, lekin qotishini qara.
Benim ataylap kılacağını. Yo, ben uzun uzun yapıp oturup bana diyor.